Barchaga salom qadrli YouTube dagi obunachilarimiz. Bugun sizlar bilan YouTube dan qanday video skrich qilishni o'rganamiz. Uning uchun bizga YouTube kerak, YouTube ga kiramiz. Va kerakli videoni olamiz. Masalan, eng oson perfotlar. Bo'lsamiz. Shu internet sekin shop tuzaga. Padelitsa degan tugma bor. Padelitsa degan tugma bo'lsamiz. Kapiros qilib olamiz. Bundan chiqamiz. Telegram kiramiz. Telegramni poyezdga knopka chasiga Godzilla bot deb yozamiz. Mana ochkamni Godzilla botni. Birinchi chiqadi o'sha bo'lsangiz. Kiradi. Va olgan videongizni ssilkasini tashlaysiz. Mana bu olib o'tgan. Va YouTube kanalgasi. Yo'q, logo. Siz ko'rib turasiz.